Bilsanglar, har yili mana shu yo'ldan kelaman. Shunda borishim bilan kaptarlar o'zidan o'zi uchib ketadi, esinglarda bo'lsa. Endi boshlayapman, hali bular uchib ketadimi yo'qmi bilmayman. Endi tarbiyalayapmiz. Mana qarab turinglar. Inning ichida hech kim yo'q. Mana eshik yopiq. Mana hech kim yo'q endi. Mana endi qarab turinglar. Mana kaptar qanaqa boqish kerak. Shunday kelamiz. Shunday kelib turib bo'ldi. Endi bu yerda yosh ko'p bo'lgani uchun mana o'zi chiqadi, ketadi mana. Mana ko'rasizlar, bunaqa baqir chaqir qilib tosh bosh otib unaqa narsalar yo'q. Sekin bundoq tepadagilarni haydab qo'yamiz. Yaqinda boshladi uchirishni, bunaqa hali bir qoyillatayotgan joyi. 99% yoshlar. Endi boshlayapti yoshlar. Mana uchib tushgandan keyin endi bular sekin donni beramiz.